Qilib yubormang. Assalomu alaykum. Mana Samsung bo'yicha medallarni ko'paytiryapti, Samsung minish bo'yicha. Qashqadaryo bo'yicha mana Chempion. birinchi o'rin. Bir kunda 400 metr kavlagan. Oqbosh minish bo'yicha ikkinchi o'rinda oldim. Katta гусеничный minish bo'yicha Zavrda uchinchi o'rinda oldim. Nimaga 3 aka, bir emas? Yo, bu гусеничный da, bu sepli traktor minish bo'yicha. Haligi medalistchi. A? Haligi medal. Yo, u medal uyda u. Jahon chempionati ishlaydi. Mana shu E'tiborlaring uchun rahmat. Uchta Samsungni bo'yicha, mana shu uchta Samsung bo'yicha birinchi o'rinda oldi mana shu bola. Omma молодец. Ota Bittadan like bosamiz, do'stlarga 10 tadan do'stlarga jo'natamiz. Молодец 10 ta haydarga. Vertonni. Yana, Davom ettiring. Davom etyapti. Pauza qilib turing. Yondi. Kim yozgan kommentariyasi birinchi o'rinda oladigan bo'lsa, 20 ta Veriton бесплатный. Доставка qilib chiqarib beramiz. Jaqqa javob. Aytib tushib ketaversa, qamab qo'yamiz. Chiroyli kommentariy yozganga 20 birinchi ta o'rindagi 20 ta Veriton Samsungchilarga ekanda. Agar oddiy odamlar yozsa, Samsung minmaydigan odamlar yozsa, 20 ta Veritonni pulini tashlab beramiz. 20 ta Veritonni puli 600 ming bo'ladi. Qismanga.